Sevgan murmuratorlarni to'rt xil ifori bor edi: qora шоколадный, oq шоколадный, kofelik va бежевый si. Bu ham shirin ирисовый edi. Endi bizda yangi murmurimiz, chunki yoz kunlariga yana ham холодный roq, muzdekroq, odam me'dasiga tegilmaydigan qilib chiqarilgan. Nima iforlari bor ichida deyapsizmi? Qizil olma, anor va клубника jemli. To'rt uchta narsani bittada qilgan. Judayam ifor allambalo ekan, qizlar. Maza qilsak bo'lsanglar bo'ladi deydiyu, hidi просто bomba ekan. Me'daga tegmaydigan, sizdan необычный ifor keladigan. Ana vau, nima sepgansan, qizil olma, anor va jemda ana mix bo'lganda shunaqa hidi zo'r ekan. Murmur yangi ifor, albatta olib sepib ko'ringlar, zo'r ekan. Manga misol uchun judayam yoqdi. Qizim, sanga qanaqa? Вообще zo'r ekan. Hamma yoshga to'g'ri keladi. Man aytdimki, murmur zo'r ekan, mana shu, iltimos, onajon, shu atirni manga sovg'a qiling, manga qolsin.